Assalomu alaykum do'stlar, siz ATH US kanaldasiz. Sizlar bilan bugun Premiere dasturidagi effekt kontrol oynasi bilan to'liq tanishamiz va o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing, qiziqtirgan savollaringizni kommentda qoldirishingiz mumkin. Albatta javob qaytaraman. Bo'lmasa, biz boshladik. Ushbu effekt kontrol oynasini hozir bizda hech nima ko'rinmayapti. Sababi timeline'da video yo'q. Keling, preek bo'limiga o'tamiz. Har doimgidek bitta sekvensiya yaratamiz. Okay. Va media browserga o'tamiz. Bu yerdan bizga kerakli kadrlarni yuklab olamiz, ya'ni timeline'ga olamiz demoqchiman. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek biz kerakli kadrlarni oldik. Timeline'ni sal kattalashtiramiz tasvirni aniqroq ko'rishimiz uchun. Qaysi bir videoni ustida ishlamoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni tanlaysiz va ushbu oynadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Hozirda video tanlangan emas, shuning uchun bizda effekt kontrol oynasi ko'rinmayapti. Keling, ushbu videoni ustiga bosamiz va bizga effekt kontrol oynasi ko'rinadi. Birinchi bosqichimiz motion, ya'ni uni nimalari position scale, ya'ni tasvirni chap tarafda, o'ng tarafda yoki bo'lmasa chap tarafga harakatlantirishimizga yordam beradi. Keling, mana bunday qilib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa naboratiga bunday qilib qo'ysangiz bo'ladi. Keling, kadrimizni ikkita qilamiz, ya'ni alt tugmasini bosamiz, sichqonchamiz bilan videoni ustiga bosib qo'yib yubormagan holda xohlasangiz pastda, xohlasangiz tepaga qarab tortasiz. Mana do'stlar, kadrni duplikatsiya qilib ham oldik, ya'ni kopiya ko'chirdik kadrimizdan. Keling, bu kadrimizni bu yonga ko'chiramiz. Effekt oynasiga o'tamizda, video effekt masini tanlaymiz va transformga o'tib, bu yerdan xohlasangiz crop tanlashingiz mumkin bo'ladi, ya'ni kadrimizni kerakli joyini, ekranda ko'rinadigan joyini kesib olishimiz uchun qulay bu. Mana do'stlar, keling, positiondan foydalanamiz va ekranni yon tarafiga olamiz. Ikkinchi videomizni ham salgina bir-biriga birlashtiramiz. Xohlasangiz joy tashlashingiz ham mumkin yoki bo'lmasa joy qoldirmasdan bir-biriga yopishtirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana do'stlar. Ticket. Ko'rib turganingizdek, agar yana bitta qulay jihati, keling, kopiya kadrimizni sal yaqinroq qo'ysak ham bo'ladi. Keling, Lumit Recolor oynasiga o'tamizda, bu yerdan Basic Correction'dan Saturation, ya'ni rangimizni chorni qilib qo'yamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bu musiqani ayrim joylarda kerakli nimalardan bittasi hisoblanadi. Effekt kontrol montaj uchun eng kerakli oynalardan bittasi. Har bir montajchini workpage'ida ushbu oyna bo'lish shart. Keling, buni sal uzoqlashtiramiz. Endi sal animatsiya ishlatib ko'ramiz. Buning uchun time ikonchasini ustiga bir marta bosamiz, strelkamiz, ya'ni kerakli nuqtaga joylashtiramiz. Bu ushbu ikonchani ustini bosib belgilaymiz va kerakli joygacha olib kelamiz. Salgina uzoqlashtiramiz, endi animatsiya qilamiz videomizni. Qani ko'ramiz. Mana do'stlar, video asta sekinlik bilan uzoqlashyapti. Yoki bo'lmasa yana kerakli nuqtagacha olib kelasizda, bu nuqtaga xohlasangiz, masalan, video kerakli joygacha shu usti tursini keyingi bo'limda oxirga yaqinlashganda yaqinlashib borish kerak bo'lsa, agar mana shunday yaqinlashtiramiz. Mana do'stlar, endi ko'ramiz kadrimizni. Uzoqlashyapti. Va kadr o'z-o'zidan yaqinlashadi. Sal masofani qisqartiramiz va harakatni sal tezlashtiramiz, yaqqol ko'rinishi uchun. Ko'rib turganingizdek, mana do'stlar, bundan ham foydalanishni o'rganib oldik.
delete qilib tashlaymiz, hammasini belgilaymizda, delete bo'lsamiz klaviaturadan avtomatik o'zi yo'q bo'ladi va ikonchalarni ustidan olib tashlaymiz animatsiyani. Va kopiyasini delete qilib tashlaymiz. Keling, asl holatiga qaytarib qo'yalik. Bizda keyingi bosqichda kerak bo'ladi. Keling, ikkinchisi rotation. Buni vazifasi nima? Buni vazifasi kadrimizni aylantirishda yordam beradi. Keling, chap va ham qo'yishimiz mumkin. Xohlasak yon qilib qo'yamiz, xohlasak to'g'ri joylashtiramiz. Shunda foydalansak bo'ladi ushbu kadrdan. Bu ham kadrni chap tarafda yoki bo'lmasa tepa past qilishimiz mumkin bo'ladi. Keling, bunda ham animatsiya bajaramiz. Shuni to'g'risidagi orqaga qaytarishimiz uchun kadrni reset deb parametr reset bo'lsamiz. Mana do'stlar, kadrimiz asl holatiga qaytdi. Keling, animatsiya qilamiz. Strelkamizni kerakli nuqtada joylashtiramiz. Animatsiya ikonchasini ustiga bosamiz. Kadrni sal aylantiramiz. Kerakli nuqtaga olib kelamiz va kadrimizni 0 qilib qo'yamiz. Endi ko'ramiz. Mana do'stlar, xohlasangiz jarayonni tezlashtirishingiz ham mumkin. Buning uchun orasidagi masofani qisqartirasiz. Yoki bo'lmasa astalashtirishingiz uchun orasidagi masofani uzoqlashtirasiz. Mana do'stlar. Bundan ham foydalanishni ko'rib oldik. Keyingi bosqichda biz opacity bilan tanishamiz. Buni vazifasi do'stlar, xohlasa kadrni 50% ko'rinar ko'rinmas qilib qo'yishimiz mumkin. Xohlasak 100%, xohlasak 0%. Bu montaj davomida kerakli foizdan foydalanamiz. Keling, buni ustida ham bir animatsiya bajaramiz. Buning uchun bir ikkita kadrni usmus joylashtiramizda kadrni ustiga belgilaymiz. Nuqtani bosamiz. Mana do'stlar, 13% qilamiz va kerakli nuqtaga kelgandan keyin buni 100% qilib qo'yishimiz mumkin. Siz istak xohishingizga qarab xohlagan bir foizni tanlasangiz bo'ladi. Keling, ko'ramiz. Mana do'stlar, bu perxot vazifasini ham o'tashi mumkin. Yoki bo'lmasa bir vaqtning o'zida ikkita kadrni ko'rintirishimiz uchun ekranda namoyish qilishimiz uchun time ikonchasini olib tashlaymiz, animatsiyani va foizni 50 qilib qo'yamiz. Bizda ko'rinadi. Keling, pastdagi kadrni animatsiyasini olib tashlaylik. Bizda mana do'stlar. Ikkita kadr usmus tushib qoldi. Ekranimizda o'ng taraf sal bo'shligi uchun effekt oynasidan boyagi transform gorizontalni bosadigan bo'lsak, bizga mana bunday ko'rinishda ham beradi. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, buni ham o'rganib oldik. Yoki bo'lmasam, keling, footage'lardan foydalanamiz. Ko'pincha ushbu nimadan bironta bir footage olaylik, proyekt oynasiga o'tamiz. Ekranimiz ustiga 2 marta bosamiz. Kerakli footage'larni tanlaymiz bu yerdan. Открыть tugmasini bosamiz. Mana proyekt oynasiga chiqarib oldik ushbu footage'larimizni. Videoning ustida bironta bir footage'ni tanlaymiz. Va effect control oynasiga o'tamizda bu yerdan normal ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, buni har xil turlari mavjud. Keling, screendan foydalanamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, footage'da e'tibor beramiz. Normalga qaytaraylik. Footage'imizga e'tibor beramiz. Qora kadrni bizda screen yo'q qiladi-da, faqat mana ushbu nima desam ekan, footage'ni qoldiradi. Bizga keraksiz kadrni olib tashlaydi-da, kerakli kadrni qoldiradi. Bunda keling, salgina yaqqol ko'rinish uchun light'ni nima qilaylik? Mana do'stlar, keling, bizga bu bilinmadi. Shuning uchun screenni bosamiz.
ko'rinish uchun. Yoki bo'lmasa, buni ham foizini sal kamaytirib qo'ysak, bilinar bilinmas bo'ladi. Shu tariqa ushbu nimadan foydalansak bo'ladi. Ya'ni futajlardan foydalansak bo'ladi. Ushbu nimalardan yoki bo'lmasa futajsiz ham foydalansak bo'ladi. Videoning ustiga bir marta bosamiz, buni 100 qilib qo'yamiz. Keling, screenni bosamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek. Ko'rinar ko'rinmas qilib qo'ysak, kadrimiz yanada salgina. Bizda mana shu jarayonlarda ushbu funksiyalardan foydalansak bo'ladi. Normal qilamiz. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, ushbu oynadan qanday ishlashni ham o'rganib oldingiz. Videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa ham like bosasiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Obuna bo'lmaslikni hech ham xayolingizga keltirmang. Chunki kanalimiz sizga ma'zur bo'ladi va bo'lish ham shart. Sizlar bilan men Shahzodbek. Kelgusi video darslarimizda ko'rishguncha xayr.